Ulug'ning ritoli oti bilan assalomu alaykum, hurmatli Bek televizion ko'ruvchilari. Bugun shanba, 1400-yil jazo oyining 1-kuni. Bugungi yangiliklarni men Firishta Molikzoda sizlarga taqdim. Jaljon viloyatida 100 ga yaqin ayol zenboya yetishtirish bilan shug'ullanadi. Ekinchilik va chorvadorchilik boshqarmasi rasmiylarining aytishicha, Jaljon viloyatida 100 ga yaqin ayol pilla qurtini boqmoqda. Ayni paytda narvon kirimi bilan shug'ullanadigan ushbu ayollarning bir qismi o'z ishlaridan roziligini bildirmoqda. Jaljon viloyatidagi kirish imtihoni 3 kunida bu jarayonda 6000 dan ortiq kishi ishtirok etgan. Ushbu viloyatdagi konkurs sinovining rasmiylari aytishicha, joriy yilda viloyat bo'yicha konkurs imtihonida 6000 kishi qatnashgan va ularning 1000 dan ortig'i 4 tumanlik Anhui viloyatidan kelgan. Balx viloyatida harbiy kuchlar Taliban barobarida bajargan amaliyoti oqibatida 8 talib halok bo'lib va yaralangan. Shohin 209-chi qo'l ordusi tomonidan tarqalgan xabarnomaga qaraganda, harbiy kuchlar bu viloyat Chimtol tumanida Taliban qarshisiga o'rtaga tashlagan amaliyoti natijasida davlat qurolli muxoliflari guruhidan 8 nafar o'lib va yarador bo'lgan. Bag'lon viloyatida harbiy kuchlar Taliban barobarida bajargan amaliyoti jarayonida 10 dan ortiq talib o'lib va tan jarohati ko'targan. Pomir 213-chi qo'l ordusi tomonidan tarqalgan xabarnomaga aytishicha, harbiy kuchlar mazkur viloyat Nahrang tumanida Taliban qarshisiga rejalagan amaliyoti natijasida 8 talib halok bo'lib va 4-tasi ham yaralangan. Qadrli ko'ruvchilar, bugungi xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Sog' omon qoling.